Chiroylisiz, juda go'zalsiz. Yuzidan nur yog'gan odamlar, ota-ona xizmatini qilib, duosini olgan odamlar, yumush qilsa yaxshi niyatni qalb qo'riga solgan odamlar, og'ir kunda do'sti yoniga yordam uchun borgan odamlar, chiroylisiz, juda go'zalsiz. Farzandini o'pgan odamlar, to'g'ri yo'lni andoza qilib, haloldan rizq topgan odamlar, mehnat qilib, bog' yaratay deb tomorqasini chopgan odamlar, iymon uyini eshiklarini yomonlikka yopgan odamlar, chiroylisiz, juda go'zalsiz. Yaxshi ishda tolmas odamlar, birov bir oz ranjitib qo'ysa, hech ko'ngliga olmas odamlar, saxiylikning cho'qqisini ko'zlab, yarim yo'lda qolmas odamlar, yaxshilikning dur kosasiga minnat so'zini solmas odamlar, chiroylisiz, juda go'zalsiz. Yuzidan nur yog'gan odamlar.